Nima edi, nima deydi? Ana o'sha go'shti ham qora bo'ladi, tuxumi ko'k bo'ladigan bor. Ha. O'shani xo'rozi. Yuz ekan. 1 million ekan. Rahmat. Yapon tovuqlar eshitdingmi? Mana ikkitari 500 ming. Yo'q, mana oqlari. Oqlar 180 ming. Mana sariq nechi pul parasi? 500 mingdanmi? Kelishtirib berasan? Maniki emas. Nechi puldan ekan tovuqlar? Yo'li 120 ming. Bularni kelajiga bor. Puldan ekan? Mana? Ha, yo'q, nechi pul ekan? Uni 450 dona. Har biri 450 ming. Turadi. Parasi 450 mi donasi? Dona. Mana bular 200 ming. Mana bu otcha ekan, mana bu bolalari ekan. Ha. Bular kelib uchta rivoj. Bu bitta pari. Kilo turibdi. Qo'shmagansiz hali? Yo'q, hozir birga yurib. Alohida sotsangiz nechi pul sotasiz? 400 dan berib yuboraman. 4,5 5 kilo bo'ladi. Ha. Boqishga yaxshi. 150 dan dedingizmi? Ha, kelishtirib beraman yana. Bilasizmi? Qo'yilmi nima edi, nima deydi? Ana o'sha go'shti ham qora bo'ladi, tuxumi ko'k bo'ladigan bor. Ha. O'shani xo'rozi. Nechi pul? Buni ana 80 mingdanman. Bu ana kasalga dori.